Hamma arzon chiqqan narsalardan qizlarimiz заказ qilgan. И yana bu yerda bitta qizimizni уже заказ ini tayyorlab qo'ydik, qizlar. Bu qizimiz Novage набор заказ qilgan, yuzdagi dog'larga qarshi Novage заказ qildi. И qiziga mana подростковый yoshdagilarda juda ko'pchilikda yuzida yog'li yuz bo'lsa, угри, черный точка lari bo'ladi. Mana набор oldi: yuz yuvadigan geli, kremi и bu yerda maska oldi, qizlar. Qizlar, falon pulga dermatologga borib, ular aytgan dorilarni ichib yurmasdan, shunaqa arzon shular, bitta qilib ko'ringlarda набор ni. Вообще ishlatgan hamma rahmat aytyapti. Shuncha narsa olganiga крем для тела подарка ga qo'shib beryapmiz. Bizdan 300 000dan oshiq заказ qilsanglar, обязательно подарка qo'shib beraman, qizlar. Shunaqa заказ larini tayyorladik, qolgan qizlar ham olib ketinglar.